Tugilishiga nechi baho? Izohda qoldiring. Iligan sutga 2 qoshiq shakar, 1 qoshiq droji solib aralashtirib, apparat tayyorlab olamiz. Apparamiz oshgach, idishga solib, saryoni eritib qo'yib, un solib, o'rtacha yumshoqlikda xamir qoramiz. Juda ham yumshoq xamir bo'lishi kerak emas. Issiqroq joyda tezligini oshib olgan xamirimizni ko'rsatilgandek qilib zuvlalarga bo'lib olamiz. Zuvlalarni yoyib, qirg'ichdan chiqarilgan sirni joylaymiz. Tugilishiga ahamiyat bering. O'sha tarafini o'rtasiga yig'ib, barmog'imiz yordamida qattiqroq qisib olamiz. Uchburchak shakliga kelgach, har tarafini barmog'imiz yordamida qattiqroq qilib bosib qo'yamiz. Pichoq yoki oshxona qaychisi yordamida chetlarini kesib, ko'rsatilgandek qilib burab, aylantirib olamiz. Hali tayyor bo'lmasdan tugilishini o'ziyoq kayfiyatinglarni ko'tarib, ishtahinglarni ochadi. Tuxum sarig'iga sut solib aralashtirib surib olamiz va uch qismlariga kunjutdan sepamiz. Pechda pishirib olamiz. Ushbu yumshoqqina mazali yeguligimiz oila a'zolaringizga yoqishi aniq. Sirlari cho'zilib turishinichi retsept tayyor. Retsept yoqqan bo'lsa, nodirangizni duo qilishni unutmang.